Bashkentga xush kelibsiz. Tabiat qo'ynidagi ideal uyingizga aylanadigan noyob turar joy majmuasi. Umumiy 20 gektar maydonda biz tabiat va qulaylik bir-biriga mos keladigan joy yaratamiz. Yashil maydonlar, maktablar, ikkita bog'cha, o'quv markazlari, poliklinikalar uchun 14 gektar maydon ajratilgan. Velosiped yo'llari bilan piyodalar uchun xiyobonlar sizga faol hayot tarzi va toza havodan bahramand bo'lish imkoniyatini beradi. Bizning 16 qavatli binolarimiz 1, 2 va 3 xonali 36 dan 80 kvadrat metrgacha bo'lgan xonadonlarni taklif qiladi. Shuning uchun har bir kishi mukammal uyni topishi mumkin. Xavfsizlik bizning ustuvor vazifamizdir. Majmua 24 soatlik xavfsizlik ostida bo'lib, siz va yaqinlaringiz uchun xotirjamlikni ta'minlaydi. Zamonaviy infratuzilma, parking, avtomobil yuvish joylari, avtoservis, go'zallik salonlari, do'konlar, kafelar va hatto kinoteatrni o'z ichiga oladi. Sizga kerak bo'lgan hamma narsa yoningizda bo'ladi. Faol dam olishni yaxshi ko'radiganlar uchun biz erkaklar va ayollar uchun alohida fitness klublari, shuningdek bolalar uchun o'yin maydonchalarini yaratamiz. Bashkentni birinchi bosqichi 2026-yilning birinchi choragiga topshirish mo'ljallangan. 22 fevral kuni soat 12:00 da Jarqo'rg'on ko'chasi 47-uy manzilida bo'lib o'tadigan sotuv ofisining ochilishini biz bilan baham ko'rishni taklif qilamiz. Mo'ljal: sobiq Toshkent yog' moy kombinati. Bizga qo'shiling va ushbu ajoyib loyihaning bir qismi bo'ling.